Atabek Balvanik sizlere barasız. 2 milyon dolasız. Sizlere barasız. Baburşa. Hakem hakem barasız. Sadar Yabadik başkır kılmanımız. Baburşa. Karabakya. Bula 11 bermas kiradi. Bu soat 3 o'q qo'ydi. Gilam salib qaytish, tiraga qaytinda javobimiz polvonlar. Bobur shohdan daga tushdi. Vasiyaga yetdilar. Borish gilam qaytish tira. Shahzod polvon. Qaytadigan shahzod polvon. Qaytadi. Diyar ketdi, diyar ketdi. Yarim million so'm sotib kelishadi. Boshqa varamizga. Atabek Balvanik sizlere barasız. 2 milyon dolasız. Sizlere barasız. Samarqan Ishtixon Metan. Fazliddin Ro'ziyevni. Mashhur Nevar laqabli bilan. Atabek Balvan. Yaqinda 2 milyon so'mga tashladi. Yuqori chopilyapti balvonlar. Harakat qilinglar. Yuqori. Yuqori 300 dollar solib qo'yilgan. Harakat qilinglar. Harakat qilinglar balvonlar. Harakat qilinglar. Yuqori chopilyapti. 300 dollar. Pastki marramizga Atabek Balvan. Tayson Balvan. 300 dollar solib qo'yildi. Tayson Balvan, İhtiyar Balvan, Samarqandning yulduzi 300 dollar yaxlit pulga kelyapti yuqori. Balvan!
Mahkem bo'ling. 300 dollar olasiz, qolmaysiz. Ulug'bek nazar tutasiz. Ana mahkem, keldi. Tyson! Tyson balvon, mahkem! Keldi qara. Bobur balvon tortyapti, Bobur balvon. Ana mahkem, 300 dollar bor. Yuqoriga barramizga kelyapti. Hakem bo'l, ixtiyor balvon, Tyson balvon. Hakem. Salamat olamiz palvonlar, borish, gilam, qaytish bir minutga bo'lib davom etadi. Qo'qondan Zuriyat jonni boshqaring biradi bilan. Tyson palvon, ixtiyor. Qo'qondan Zuriyat jonni boshqaring biradi. Tyson palvon, 300 dollar salom etishadi. 300 dollar olasiz, 300 dollar. Borish, gilam, qaytish. 1 milyon so'm baraka tilaymiz palvonlar. Borish gilam qaytish 1 milyon so'm. Ay! Ey! Eki! Borish kelish to'ldi. Borish kelish. Borish. Imperator borish kelish Qo'qon. Imperator boya pastga soldi. Hozir yana yuqoriga soldi. Qo'qon Zuriyat jonni mashhur imperatori Tyson palvon 300 dollar pulga tushadi. Balvon, bitim, balqi barlasni balvon Otabek balvon. Fazliddin aka Ruziyevni mashhur Neymar avlodlari bilan tashladi. Piyodalar, piyodalar iltimos sizlardan. Mahkam. Tiya, yana nodir balvon. Yavrum izi versin, Cesur Balon! Caska! Havada versin, Tiyan! Yana Ürgüt, Ürgüt! Seyde kahrar etti, Eyüncü'yle kaldı başkan atları bile! Allah al! Şerbet Balon'un ciğeri! Cesur Balon! Havada versin! Salı ve temiz, paski barış, 1 milyonsun, kaytış, 2 milyonsun! Abdullajon Sabirovning farzandlari Muhammad Alijonning nomidan salom qo'yilyapti. Borish 1 million, qaytish 2 million so'm. Jasur Balvonga qarshag'a olqishlar. Savolgar Urgut, tadbirkor akalarimiz, Shimir Zavod, Semen Zavod, Zaynaga Xorimdi, Ayinchi raqamlari bilan Tiyo Salimga, Jasur Balvon, Alvaro Karisidov, Shertoy Balvonning jiyani. Yasir Balvon yo'qotlar. Bas varamizni balvon